Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, ko'tarinki kayfiyatda dastur taqdimotiga kirishamiz, chunki... Chunki bugun allaqachon 2 mart, yangi hafta boshlandi. Yangi hafta boshlandi deysiz, Nafal. Axir bahor boshlandi. Shukronalikka to'la qalblarda navbahor xursandchiligi. Ko'klam boshlanishi bilan barcha odamlar xuddi chumolilar kabi g'imir-g'imir harakatga kirishadilar. Qaysidir xonadonlarda ta'mirlash ishlari avjida. Yana kimlardir bog'ga yangi nihollar o'tkazmoqda. Endi mahallalarda obodonlashtirish ishlari faollashgan. Ayollarimiz ham yangi faslga moslab yangi kiyimlarni axtarish bilan ovoralar. Mana shunday faollik va ko'tarinki kayfiyat sizlarni tark etmasin deya dastur taqdimotiga kirishamiz. Hozirgi bahorni madh etuvchi qo'shiq ham kayfiyatingizga kayfiyat bag'ishlaydi degan umiddamiz. Albatta. Endi bugungi ko'rsatuvimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Mazkur shirinlik muzlatgichda 30 daqiqa turgach, dasturxonga tortilishi mumkin. Yoqimli ishtaha. Guvoh bo'layotganingizdek, Shayxon Tohir tumani prokuraturasi xodimlari tashabbusi bilan mahalladagi qarovsiz maydonlar chiqindilardan tozalanib, unumli tuproqlar bilan to'ldirildi. So'ngra 1000 tub mevali va manzarali ko'chatlar o'tkazildi. Fransiyaning mashhur Le Cordon Bleu mehmonxona xizmati va pishiriqlar tayyorlash oliy maktabi bo'limi boshlig'i Philippe Rocheron Toshkent shahriga tashrif buyurib, tashkil etgan mahorat darsida mehmonxona xo'jaligi, restoranlarni yuritish va pazandachilik borasida yuqori malaka hamda yutuqlarga ega bo'lgan Fransiya tajribasini o'zbekistonlik qiziquvchilar bilan o'rtoqlashdi. Mazali bo'lsin, unga ozgina ziravordan qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Toshkent davlat moliya instituti sport majmuasida sport nafislik va salomatlik manbai shiori ostida vazirliklar, korxona va tashkilotlarda faoliyat ko'rsatayotgan ayollar o'rtasida suzish, shaxmat, stol tennisi, badminton, yengil atletika va gimnastika sport turlari bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tganligi buning yorqin misolidir. 2 mart xalqaro gugurt kuni, shu bilan birga kompakt disk 1 martda namoyish qilingan kun. 2 mart kuni juda ko'plab mashhur insonlar qatorida elimizning sevimli xonandasi Umidaxon Mirhamidova ham tavallud topgan. Ularni studiyamizga taklif qilganmiz. Birozdan keyin balki oq atirgullar qo'shig'ini jonli ijroda tinglarmiz. Qolaversa, xalqaro bolalar televiziya va radiosi kuni ham hisoblanadi. Ushbu sananing mazmun mohiyati jamoat diqqatini bolalar va o'smirlarning huquqlariga qaratishdan iboratdir. Bu kuni yoshlar nafaqat tomoshabin va tinglovchi sifatida, balki mass media dasturlarini tayyorlashda ham faol ishtirok etadilar. Millatlar birdamligi kuni. Millatlar birdamligining huquqiy maqomi 1931 yilda Westminster maqomi sifatida belgilangan bo'lib, millatlar birdamligi hamjihatligiga a'zo 54 ta davlat tomonidan har yili mart oyining 1 dushanbasi kuni keng nishonlanadi. Fransiyada buvijonlar kuni. Bayram kuni buvijonlar va nabiralarga avtobusda tekin sayohatlar, restoranlarda alohida menyu tashkil qilinib, do'konlarda esa faqat buvijonlarga chegirma asosida xarid qilish imkoniyati yaratiladi. Juda ajoyib kun ekan 2 mart. 1894 yil rus biokimyogari Aleksandr Aparin tavallud topgan. Uning asosiy ilmiy ishlari yerda hayotning paydo bo'lishi, non ishlab chiqarish, sharbatlar va choy tayyorlash texnologiyalarini ishlab chiqishga qaratilgan. 1913 yil O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan fan arbobi Yuriy Alekerov tavallud topgan. U Samarqand tarixiga bag'ishlangan 100 ziyod kitoblar va ilmiy maqolalar muallifidir. Ana endi men davom ettirsam, 1925 yil O'zbekiston xalq rassomi Viktor Evenka tavallud topgan. U jamoat binolari interyerlarini, ko'rgazma va bayramlarni bezatishda samarali faoliyat yuritgan. 1945 yil O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi akademigi, matematik olim, professor Shavkat Shalimov tavallud topgan. Uning karrali qatorlar va Fourier integrallari monografiyasi Germaniyada ingliz tilida nashr etilgan. Bilasizmi, Nafal, menga qolsa 2 martning ilk kunlarining barchasini taqvimda muhim sanalar qatorida qayd etib qo'ygan bo'lar edim, chunki bahor boshlanishi bilan barcha ko'tarinki bayramona kayfiyatda bo'ladi. Qalblarda bahor. Bilasizmi, shu o'rinda bir ma'lumotni taqdim etmoqchi edim. Queensland universiteti olimlari 200 nafar oilalarda kuzatuv o'tkazdilar. Ko'ngillilarning kundalik faoliyati va bahor faslidagi
yumushi, o'zini tutishi borasida bu tadqiqot o'tkazilgan. Bilasiz, aynan fasllar almashganda bahor kirib kelishi bilan oilalarning 95% yana ham axirlashar ekan, bir-biriga mehribon bo'lar ekan. Va tadqiqotlarda ayollarning holati juda muhimligi aniqlangan. Ya'ni bahorda aynan xotin-qizlarimiz yanada go'zallashishi, shirin so'zligi, turmush o'rtoqlariga mehribon bo'lib qolishi kuzatilgan va aynan bahor faslida erkaklarimiz ham hadeganda ayollarni koyivermas ekanlar. Chunki ayollar go'zallashish uchun salonlarga borib, soch turmaklariga, pardoz andozlarga alohida e'tibor qaratsalar-da, kechiksalar-da mayli ko'z yumib ketishar ekan. Juda foydali ma'lumot ekan. Endi esa foydali shirinlik retseptini ulashamiz. Foydali? Ha, nafa foydali. Agar shirinlik uchun to'g'ri mahsulotlar tanlansa va iste'molda me'yorga amal qilinsa, bu shirinlik sog'liq uchun nihoyatda foydali bo'ladi. Tomosha qilamiz. Ko'rinishi juda ishtaha ochar. Bekalarimiz albatta uddalashadi. Nega faqat bekalar ekan? Misol uchun men ham uyga borib urinib ko'raman, chunki mana shunday desertlarni tayyorlashni yaxshi ko'raman. Endi hayron bo'lsangiz kerak, erkak kishi ham oshxonada biror bir yumush bilan mashg'ul bo'ladimi deb, lekin shuni ham unutmangki, qadimda bozorlarimizda xolvalarni, shunga o'xshagan shirinliklarni erkak kishilar tayyorlab sotishgan. Baribir erkak kishining qo'li shirin bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Eng yaxshi qandolatchilar hamisha erkaklar bo'lishgan. Aziz teletomoshabinlar, hozir poytaxtimizni yanada obod qilishga xizmat qiluvchi ajoyib tadbirdan tayyorlangan bir lavhani e'tiboringizga havola qilamiz. Bu yil qis faslining biroz iliq kelishi dov-daraxtlarning erta kurtak yoshiga sabab bo'lmoqda. Bu o'z o'rnida ko'klamning ilk kunlaridan mamlakatimiz miqyosida keng qamrovli obodonlashtirish va ko'klamzorlashtirish ishlarini boshlanishiga sabab bo'lmoqda. Bu yumushlarni joriy yilda birinchilardan bo'lib huquq tartibot xodimlari boshlab berishdi. Biz ushbu tasvirlarni Shayxontohur tumaniga qarashli Beltepa mahallasida tasvirga tushirdik. Guvoh bo'layotganingizdek, Shayxontohur tumani prokuraturasi xodimlari tashabbusi bilan mahalladagi qarovsiz maydonlar chiqindilardan tozalanib, unumli tuproqlar bilan to'ldirildi. So'ngra birinchi ming tub mevali va manzarali ko'chatlar o'tkazildi. Demak, mamlakatimizda ko'klam kirib kelishi bilan birinchilardan bo'lib huquq tartibot xodimlari o'sha obodonlashtirish va ko'klamzorlashtirish ishlarini boshlab berishdi. Nazarimda biz ushbu tasvirlarni Shayxontohur tumanini tasvirga olyapmiz. Hududimizni obodonlashtirish, ko'klamzorlashtirish maqsadimizda bizani Beltepa mahallamizda mana shu ishni boshlab yubordik. Mazkur Beltepa mahallamizda 12 ming kvadrat metrdan ziyod hududimiz tanlangan bo'lib, mazkur hududda hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, 500 dan ziyod xodimlar jalb qilingan. Ya'ni Yoshlar ittifoqi, obodonlashtirish, prokuratura, ichki ishlar, hokimiyat xodimlari ham mazkur ishga jalb qilingan. Mazkur ish hamda ko'klamzorlashtirish uchun 20 mingdan ortiq daraxt, o'simliklar sotib olingan va hozirda ekish jarayoni olib borilmoqda. Mazkur ishga nafaqat huquqni muhofaza qilish organlari, boshqa mutasaddi idoralar, shuning ichida suv soz, issiq suv, obodonlashtirish va boshqa mutasaddi idoralar ham jalb qilingan. Hozirda bu ishlarimiz yakun emas, bu ishlarimiz davom etadi. Butun Shayxontohur tumanida ishlar olib borish rejalashtirilgan va hozirda Shayxontohur tumanidagi bo'sh yerlar hamda aholi yashilgan joylarga jami bo'lib 1 milliondan ziyod daraxt ekish rejalashtirganmiz. Tuman huquq tartibot xodimlarining har bir tumanda 1 milliondan ko'chat o'tkazish tashabbusini katta kichik birday qo'llashdi va ularga ko'makdosh bo'lishdi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, barcha bir xil jamoa bo'lib, obodonlashtirish va ko'klamzorlashtirish ishlarida faol ishtirok etmoqda. Ming-minglab mevali va manzarali ko'chatlar bir necha soat ichida ekib bo'lindi. Aslida biz yoshlarimizni namni holga o'xshatamiz. Shu bilan birgalikda bugun mamlakatimizni aynan kamolga yetayotgan yoshlardan umidlari juda katta. Bugungi qasharda esa juda ko'plab yoshlarni uchratdik va ularni suhbatga chorladik. Mana shu bugungi qasharda sizlar ham faol ishtirok etyapsizlar. Nazarimda bu qilinayotgan ishdan mamlakatimiz miqyosida yoshlar o'rdagi o'sa arziydi.
Kuni kecha Toshkent shahar prokurori tashabbusi bilan Toshkent shahridagi barcha tumanlarda 1 millionta daraxt loyihasi, daraxt ekish loyihasi start oldi. Mana bugun Shayxontohur tumanida ushbu aksiya start olgan ekan. Biz yoshlar Shayxontohur yoshlari 120 nafar Shayxontohur yoshlar ittifoqining eng faollari, volontyorlar jamoamiz chiqib mana shu yerda daraxt ekish aksiyasida ishtirok etmoqdimiz. Biz aksiyada o'zimizga oldimizga maqsad qo'ydikki, agar har birimiz mana shu aksiya doirasida 10 tadan agar daraxt ekadigan bo'lsak, 1200 ta daraxtni bugunning o'zida ekishimiz mumkin. Ertaga ham bu kabi aksiyalar davom etadi va biz ertaga ham, indinga ham bu kabi aksiyalarda faol ishtirok etib, yurtimizni, vatanimizni, bundan tashqari barchamiz uchun sevimli bo'lgan Toshkent shahrini go'zal etishga va eng toza shaharlardan biri qilishga harakat qilamiz. Shu o'rinda savol tug'iladi. Bu ko'chatlarning parvarishiga kim mas'ul bo'ladi? Asosiy maqsad ham shu, biz o'zimiz ekkan daraxtlarga tablichkalar qilingan, maxsus tablichkalar va unga o'z ismimizni yozib ekmoqdamiz va shundan so'ng biz bundan buyog'iga bahor mahsuli kelmoqda va haftada 2-3 marotaba kelib ularga suv quyib, parvarishlab, Navro'z 6-8-mart oldi bayramlaridan oldin ularni parvarishlash niyatimiz bor. Bunga albatta yoshlarimiz tayyor va bel bog'lab turibmiz. Statistikaga ko'ra, hozirgi kunda Toshkent shahri eng havosi yaxshi emas shaharlardan biri hisoblanadi. Bu kabi aksiyalarning bo'lishi albatta yaxshi. Birinchi navbatda yoshlarni bir joyga jamlash, bir yerda to'plash va birgalikda hamjihatlikda ishlashda eng katta bir maqsad, asosiy maqsad ham shu. Bir joyda jamlab birgalikda ishlasak, biz albatta birlashdik katta kuchimiz degan bir shiorni o'zimizga olganmiz va birlashadigan bo'lsa, bu kabi aksiyalarni biz bemalol qilib Toshkent shahrini eng toza hududga aylantirishimiz mumkin. Xullas, bahorning ilk kunlaridan boshlab poytaxtimizning har bir tumanida 1 million tubdan ko'chat o'tkazildi. Bu xayrli ishga yoshidan, kasbidan qat'iy nazar, har bir yurtdoshimiz qalb amri bilan ishtirok etmoqda. Ular orasida elimizning taniqli aktyor va aktrisalarini ham uchratish mumkin. Maqsad bitta, yurtimizning obodonlashtirish ishlariga baholi qudrat hissa qo'shish. Bu xayrli tadbirlar Navro'z bayramiga qadar davom etadi. Bu daraxtlarning barchasi ko'karib, rivojlanib ketsa poytaxtimiz yanada go'zal va obod bo'lib ketadi, naql. Aziz teletomoshabinlar, endi dasturimizni dushanba ko'rsatuvining doimiy sahifalaridan biri bilan davom ettiramiz. Aniqrog'i deputatlarning faoliyati bilan tanishda davom etamiz. Muxbirimiz Oliy Majlisda. Ayni kunlarda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari o'z saylovchilari bilan uchrashuvlar o'tkazyapti. Poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi 4-sonli maktab internatidamiz. 144-chi Dombrobod saylov okrugidan Qonunchilik palatasiga saylangan deputat Muxtabar Husanova maktabdagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Avvalambor shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bugungi kunda ta'lim masalasiga, tarbiya masalasiga har qachongidanda juda ham bir alohida e'tibor qaratib kelinayotgani bejizga emas. Mana biz hozir tashrif buyurgan maktab, ya'ni 4-chi maktab internati, bu bevosita umurtqa pog'onalarida, shu umurtqa pog'onasida kasalligi bor bo'lgan, ya'ni o'sha tayanch a'zolaridan, suyak a'zolarida nuqsoni bo'lgan bolalar ta'lim oladigan muassasa. Bir nuqtai nazardan olib qaraganda aytib o'tishimiz kerakki, mazkur dargohda ta'lim oluvchilar boshqa umumta'lim maktabda ta'lim olayotganlardan uncha farq qilmaydi. Qaysi ma'noda? Aynan oddiy umumiy o'rta ta'limda ta'lim berilayotgan fanlar aynan shu maktabda ham dars beriladi, lekin ikkinchi tomoni ular ta'lim olish bilan birgalikda o'zlarini soliqlarini ham tiklashlari kerak va eng e'tiborli tomoni mana shunday yoshlar bilan qanday o'qituvchilar, ya'ni murabbiylar ishlayaptilar. Ular ruhiy jihatdan ana shunday bolalar bilan ishlashga tayyormilar yoki tayyor emasmilar? Mana shu kabi masalalar ham bugungi kunda muhim ahamiyat kasb etadi. Kuzatadigan bo'lsak, bugun o'sha o'quvchilarni ko'zlarida yorqinlikni ko'rdik va eng mani xursandchiligimni tug'dirgani o'qituvchi bolalar bilan suhbatimizda shu narsa ayon bo'ldiki,
Yo'q, bu yer yaxshi. Tezroq uyga borishni emas, ana shu ta'lim muassasasida ko'proq qolishni istayotgan bolalarni ko'rib, shunday xulosa qilish mumkinki, demak, ta'lim ham, bolalarni o'z vaqtida ovqatlanishlari ham va bolalarni o'sha fizioterapevtik yoki bo'lmasa o'sha tibbiy muolajalarni olishlariga ham imkoniyatlar, sharoitlar yaratilganligi bu juda ham quvonarli hol. Shu bilan birgalikda mana shunday bir taklifni ilgari surgan bo'lardim va bugungi kunning talablaridan kelib chiqqan holatda achimiz mumkin. Ya'ni mana yangi tahrirda bugungi kunda ta'lim to'g'risidagi qonun loyihasini ustida ishlar olib boryapmiz va bu jarayonda men o'ylaymanki, bugungi o'sha interaktiv metodlarda axborot texnologiyalarini jalb qilgan holatda video konferens aloqa tarzida ham o'qituvchilardan, professorlardan bilim olish imkoniyatini, sharoitlarni yaratib berish lozim deb o'ylayman, chunki bu yoshlar mana shu daraja bilan cheklanib qolmasligi kerak. Aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kunda insonlarda, fuqarolarda, parlamentga nisbatan, davlatimizga nisbatan ishonch ruhi bilan birgalikda talabchanlik ruhi ham oshib borganligini kuzatish mumkin. Muxtabar opa, saylovchilar bilan uchrashuvlaringiz qanday ruhda kechmoqda? Va ularda odamlar ko'proq qanday masalalarda sizga murojaatlar qilishyapti? Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bugungi parlament, bugungi deputatga nisbatan insonlarni, fuqarolarimizning fikri avvalgilarga qaraganda o'ziga xosligi bilan jalb turadi. Qaysi ma'noda? Chunki aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kunda insonlarda, fuqarolarda, parlamentga nisbatan, davlatimizga nisbatan ishonch ruhi bilan birgalikda talabchanlik ruhi ham oshib borganligini kuzatish mumkin. Beshqo'rg'on mahallasiga tashrif buyurdik. Mana shu mahallani yillar davomida hal bo'lmagan masalalari bor ekan. Ya'ni qaysi ma'noda ularni elektr tokidan foydalanishga oid huquqlari qaysidir ma'noda to'liq ravishda amalga oshirilib kelinmayotgan holatlari mavjudligi kuzatildi. Ya'ni mahalla hududining ayrim qismi Toshkent viloyatining Zangiota tumanidan shu elektr tarmoqlaridan foydalanishlari kuzatildi va holanki qaysidir ma'noda bu o'sha Chilonzor tumanidan foydalanishga nisbatan birinchidan huquqlarini qaysidir ma'noda cheklayotgan bo'lsa, ikkinchidan Zangiota tumanining fuqarolarini to'laqonli ravishda o'zlariga ajratiladigan limitdan erkin ravishda foydalanish imkoniyatini ham qaysidir ma'noda cheklaydi. Shu nuqtai nazardan ham biz bu masalani albatta deputatlik so'rovi orqali muhokama qilishga va o'sha murojaat qilishga va bu masalani hal etishga o'zimiz dasturimizni tuzib oldik. Keling, saylovoldi uchrashuvlarini ham bir yodga olib o'tsak. Ularda qanday takliflarni ilgari surgan edingiz va odamlarga qanday va'dalarni bergan edingiz? Saylovoldi uchrashuvlarida albatta har bitta deputat o'zini siyosiy partiyasi nuqtai nazaridan o'zining dasturlarini ilgari suradi. Shu nuqtai nazardan men bevosita Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan ko'rsatilgan nomzod bo'lganim uchun Milliy tiklanish demokratik partiyasining dasturida belgilangan maqsad va vazifalardan kelib chiqqan holatda o'zimni saylovoldi programmamni, dasturimni fuqarolar oldida, saylovchilar oldida yoritgan edim. Ya'ni bu yerda davlat tili maqomini oshirish masalasini birinchi o'rinda vazifa sifatida belgilab olgandik. Aynan shu masalani agar gapiradigan bo'lsak, biz aynan Milliy tiklanish demokratik partiyasining Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi o'sha fraksiyasi bilan birgalikda ishchi guruhi tuzib, joylarda aynan til to'g'risidagi qonunning qanchalik ravishda, davlat tili to'g'risidagi qonunning qanchalik ravishda bugungi kunda ijrosi bo'layotganligi, tashqi yozuvlarda davlat tiliga qanchalik ravishda e'tibor berilayotganligi yoki e'tibor berilmayotganligi masalalarini albatta o'rgandik, tahlil qildik va bu bo'yicha ma'lumotnoma tayyorladik. Xalq ishonchini oqlashda deputatlarimizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Aziz teletomoshabinlar, bundan buyon Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining har dushanba dasturida albatta Oliy Majlisdagi muxbirimiz orqali deputatlar faoliyatini yoritib boramiz. Ha, birozdan so'ng esa xonanda Umida Mirhamedovani avvalo topgan kunlari bilan mana shu studiyada qizg'in muborakbod etamiz, qutlaymiz, ajoyib suhbat uyushtiramiz. Hozir esa tezda yurtimiz hayotiga oid xabarlar bilan tanishib olamiz. Biz bilan qoling.
O'zbekiston telekanalida qolganingiz uchun minnatdormiz. Bahor fasli shunisi bilan go'zalki, unda bayramlar, bayramlarga ulanib ketadi. 6 kundan keyin 8-mart, keyin sumalaklar sayli boshlanib ketadi. 9-mayda esa xotira va qadrlash kunida 2-chi jahon urushi yillarida yurt tinchligi, ozodligi uchun kurashgan vatandoshlarimizni yod etamiz, ehtirom ko'rsatamiz. Simbralsk degan joyga bordik. Simbralskdan Pasqaqovga qildik-ku. Keyin urushga ketdi. Urushdan nemislarni yaqson qildik. Keyin 2-chi jahon urushiga bordik. Toshkentdan komandir rota edi. Shu perod deb bularni etdi. Shunga urushga 2-chi jahon urushiga kirib nemisni yaqson qildik. Nemislarni ushlab hammasini bir nimani o'risi uyiga to'zilab ushlab o'tirdi. Keyin sardorlar, yosh bolalar hammasi kelib olib ketdi. Endi olib ketdi, qayoqqa olib ketdi ular bilmadi. Nega qo'rilab o'tirdik? Eshiklardan qarab o'tirdik bir 5-10 oltomiz bular qatorida. Bat nemislar har zamon chiqadi. Buxar bo'lib o'tirdik-da. Bat olib ketdi, bat qutuldik. Shu urushcha yomon. Unga qo'rilab o'tirdik. Shu bo'yicha sog' salomat keldik. Kelib mana shuncha ratoga ustorlik qildik. Nemislarni yaqson qilgandan keyin urushchi bo'lgani juda yomon bo'ldi-da. Odamlar ko'p o'lib ketdi. Ko'pi shu armiyada ko'mgan odamlarni nomini yozgan. Bizi bir amakimiz ham ketgan. Shunday. Akam, otamdi, bobomdi, otamdi, ukasi. Ketdi shunday. Mana endi hozir tinch bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Prezidentimiz rahmat. Sog'-salomat bo'lsin. Qadrli teletomoshabinlar, xabaringiz bor. To'ylar, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar o'tkazilishini tartibga solish to'g'risida Oliy Majlis palatalari kengashining qo'shma qarori shu yilning 1-yanvaridan kuchga kirdi. Ana shu mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga Adliya vazirligining mas'ul xodimi G'aybulla Primovni taklif qilganmiz. Xush ko'rdik studiyamizda. Rahmat, xush keldingiz. G'aybulla, to'y hashamlar o'tkazilish, marosimlarni tashkil etish borasida hozirgi paytda qanday tartiblar amalda? Darhaqiqat 2020 yil 1-yanvardan boshlab bizda oilaviy marakalar, to'y hashamlarni o'tkazish bo'yicha alohida yuqorida aytib o'tganingizdek, Oliy Majlis palatalari kengashlarining qaroriga asosan alohida tartib belgilab berilgan. Bu tartib nima maqsadda belgilangan edi? Demak, o'sha ortiqcha xarajatlarni qisqartirish, o'sha dabdababozlikka chek qo'yish, buning natijasida mana biz guvohi bo'ldik. Qo'shnisiga qarab men undan o'tishim kerak, u to'y qilganda men to'y qila olmayman degan maqsadda o'sha oilalar og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolayotganligi, oilaviy ajrimlarning ko'payib ketayotganligi, oxir-oqibat ishlash maqsadida chet elga ketib qolayotgan holatlari ham kuzatilgan edi va shu maqsadda demak ushbu qaror qabul qilingan edi. Endi bugungi kunda mana shunday tartib o'rnatildiki va bu amalda mana endi to'y qilish uchun yoki oilaviy tadbir qilish uchun 200 kishidan ortiq demak mehmonlarning ishtirok etishi taqiqlanadi, ya'ni 200 kishigacha. Agar shu to'y bilan bog'liq osh berish marosimi bo'lsa 250 kishigacha mehmonlarni taklif qilish tartibi qat'iy belgilangan. Endi savol tug'ilishi mumkin, qo'shaloq to'y bo'lsa qanaqa bo'ladi? Buni ham aniq bu yerda qaror bilan tasdiqlangan nizomda belgilab berilgan. Agar qo'shaloq to'y bo'ladigan bo'lsa 250 nafargacha shu bilan bog'liq osh berish marosimida 300 nafargacha mehmonlarni taklif qilish mumkin. Va endi muddati qachondan qachongacha bu ham qat'iy belgilangan. Ertalab soat 6:00 dan kechki soat 23:00 gacha bo'lgan oraliqda ushbu tadbirlarni o'tkazish qat'iy belgilab qo'yildi. Endi osh berish marosimlari o'sha har bir hududda ijtimoiy iqtisodiy barcha holatlarni inobatga olgan holatda hududni joylashuv joyidan boshqa har bir narsa inobatga olingan holatda xalq deputatlari kengashlari tomonidan osh berish vaqti o'zgarishi mumkin. Deylik, masalan, ertalab 6:00 emas, 5:00 dan bo'lishi mumkin. Uni o'sha hududiy, ya'ni xalqni vakillaridan saylangan o'sha deputatlar bu masalani hal qiladi. Endi yana maraka deganda biz
demak faqatgina o'sha to'y hasham emas, balkim umuman barchani boshida bor. Masalan, ta'ziya bo'lishi mumkin yoki dafn etish marosimlari bo'lishi mumkin. Demak, bu holatlarda ham demak, ularni o'tkazish muddati 3 kun etib belgilandi va bunda demak, o'sha keluvchilarning soni cheklanmagan miqdorda bo'lishi ham bu alohida tartib bilan belgilab qo'yildi. Keyin yana bir tartiblar borki, Dilafroza opa, masalan, ortiqcha tadbirlar, masalan, to'y hashamlari bilan bog'liq bo'lsa, masalan, kelin navkar, chorlar, sepyoydi, ota ko'rdi, xuddi shunaqa tadbirlar yoki dafn etish bilan bog'liq marosimlar, masalan, mana payshanbalik, pul tarqatish, mato ulashish, 7, 40 degan narsalar ham, demak, endi o'tkazilmasligi qat'iy belgilab qo'yildi. Ya'ni bu ham erta bir kun o'sha yanada o'sha oilani iqtisodiy ahvoliga ta'sir qilish nuqtai nazaridan bu tartiblar belgilab berildi. Bundan tashqari mana san'atkorlar masalasi ham, agar to'yga xizmat qiluvchi san'atkorlar to'y o'tkazuvchi shaxs bilan alohida shartnoma tuzgan holatda va o'sha san'atkorlarni ham 2 nafardan ortiq san'atkorlarni ham demak ishtirok etishi taqiqlandi. Maksimal 2 nafar san'atkor to'ylarda xizmat ko'rsatishi belgilandi. Shuningdek, mana ZAGS deymiz, o'sha nikoh marosimiga borish uchun kortejlar masalasi ham 3 ortiq avtomashina bo'lishi ham taqiqlab qo'yildi. To'y yoki biron bir marosimni tashkil qilmoqchi bo'lgan odamga qanday majburiyatlar yuklatilgan? Albatta, bu juda ham muhim masala va bu yerda ham nizomda aniq belgilab berilgan. Deylik, agar men to'y o'tkazmoqchi bo'lsam, bu haqda kamida 1 hafta oldin shu hududdagi mahalla raisini ogohlantirishim kerak bo'ladi va bu majburiyat to'y egasiga va bu yerda endi to'yxona egasi yoki biror bir kafe restoran egasini ham bu yerda majburiyatlari bor. Demak, u ham ushbu nizomda belgilangan talablarga qat'iy amal qilishi, demak, to'y yoki biror bir oilaviy tantana marosimi o'tkazilyaptimi, agar u 50 nafardan ortiq bu yerda mehmonlar bo'lsa, demak, u ham to'y o'sha tantana o'tkazuvchi masalan, tug'ilgan kun bo'lishi ham mumkin, aynan to'y bo'lishi mumkin emas. 50 nafardan ortiq mehmon bormi? Albatta, o'sha kafe restoran egasi bilan shartnoma tuzishi kerak bo'ladi, tadbir o'tkazuvchi shaxs. Va o'z navbatida kafeni, restoranni egasi ham tantana marosim o'tkazishdan kamida 2 kun oldin hududdagi ichki ishlar organlariga bu haqda xabar berish majburiyati ham yuklanyapti. Demak, bu yerda mana hammani o'zini alohida huquq va vazifalari aniq belgilab berilgan. Endi mahalla raislaridan ruxsat olish kerak deyapsiz, baribir mahalla tanish bilishchilik bor o'rtada. Mana shu 200 kishilik to'y qilyapti bir fuqaroyimiz. Shuni qo'shaloq deb rasmiylashtirib qo'ya qoling, 250 kishi qilib qo'ya qoling, tanish bilishim ko'p, to'yimni yaxshi o'tkazib olay degan holatlari bo'ladi yoki bo'lmasa shunga o'xshash xarajati bo'lsa o'zim berib qo'ya qolay deb nima deymiz? Baribir korrupsiyaga holat rivojlanmaydimi bu holatda? Albatta, bu hozirgi kunda ham men o'zim ham ijtimoiy tarmoqlarda guvoh bo'libman shu kabi savollar. Albatta, bu qanaqadir tanish bilishchilik bo'lmaydimi bu yerda? Deylik, mahalla raisini u qarindoshi bo'lishi mumkin, misol uchun, yoki boshqa tanishi bo'lishi mumkin, yoki o'sha kafe to'yxona egasi bilan shartnoma qilgancha boshqa bir tanish bilish yo'llari bilan buni hal qilish mumkinmi degan masalalar ham savollar tug'ilyapti siz bergandek. Yo'q, aslo bunday emas. Sababi bu yerda uzviy zanjir bor. Nafaqat o'sha bu yerda mahalla raislari, balki o'sha boshqa tashkilotlar ham bor. Mana yuqorida aytib o'tdim, ichki ishlar. Bu yerda bir nafar shaxs emasda, masalan, to'y egasi, mahalla raisi, kafe restoran egasi, undan tashqari barcha o'sha mehmonlar ichidagi keng jamoatchilik, jamoatchilik nazorati va 5-chi o'rinda bu yerda ichki ishlar. Bu yerda hammani o'zi o'sha yoqdagi to'y maraka marosimlarini o'tkazish bo'yicha alohida, demak, mahalla raisi bilan profilaktika inspektoriga alohida vazifalar yuklatilgan. Bular o'z qat'iy ushbu tartibda o'tkazilishi, o'sha mehmonlarni soni chegaralanganligi alohida nazorat qilinadi. Va bundan tashqari mana bir oddiy misol tariqasida aytishim mumkin. Agar o'sha jamoatchilik nazorati dedim, kimdir deylik o'sha bitta to'y o'tgan, uni siz aytgandek 200 nafar 200 ta mehmon keldi deb rasmiylashtirilgan yoki shunaqa xabar tarqalgani, lekin jamoatchilikda haqiqatdan u dabdabali o'tganligi bo'yicha yoki 200 nafar emas 500 nafar mehmon ishtirok etganligi bo'yicha, albatta u yerda mana video, audio tasmalar bo'ladi, keyinchalik faktlar bo'ladi. To'y bo'lgandan keyin, maraka bo'lgandan keyin albatta uni esdalik uchun kimdir saqlab qoladi, bir kimdir emas, hamma ham saqlab qoladi. Shu nuqtai nazardan bularni aniqlash juda ham oson va bu holatlarda tizim, zanjir uzviy bog'langan bir-biri bilan hech qanday korrupsiya holatlari juda ham ehtimoli kam bu yerda. Mayli, qonun buzildi. Siz o'sha 200 kishilik degan to'yga 350 nafar mehmon keldi deng. Bu jarayonda
javobgarlik kimga yuklanadi? To'y qiluvchigami, restoran egasigami yoki bo'lmasa mahalla raisigami? Tartib biz belgiladik. Mana bugungi kunda amalga kiritdik. Endi bu yerda qanaqa javobgarlik bu? Kim javob beradi bu tartib buzilganda? Bu yerda keling shu yerda suhbatimizni to'xtatib tursak-da. Hozir hamkasbimizning, hozir hamkasbimizning bir qiziqarli lavhasi bor. Aziz teletomoshabinlar, 26-27 fevral kunlari poytaxtimizda Fransiyaning Le Gordon Bleu maktabi vakili Rasharon ishtirokida mahorat darslari o'tkazildi. Uni hamkasbimiz kuzatgan, ajoyib lavha tayyorlagan. O'shani tomosha qilamiz. Keyin to'y hashamlarini hichamlashtirish borasidagi suhbatimizni yana davom ettiramiz. Marhamat. Yurtimizda mehmonxona xizmati, restoranlar boshqaruvi, turli xil taomlar tayyorlash yo'nalishida ko'plab davlatlar bilan amaliy hamkorlik rivojlanib bormoqda. Bunday ishlar O'zbekiston turizmini rivojlanib borishiga ham asos bo'layotir. Dunyoning 20 ta davlatida o'z tarmoqlariga ega bo'lib, 20 mingdan ortiq talabalar texnik, mehmonxona biznesi, ishbilarmonlik, jamoa boshqaruvi kabi yo'nalishlarda tahsil oladigan Fransiyaning mashhur Le Cordon Bleu mehmonxona xizmati va pishiriqlar tayyorlash oliy maktabi bo'limi boshlig'i Filip Rosheron Toshkent shahriga tashrif buyurib, tashkil etgan mahorat darsida mehmonxona xo'jaligi, restoranlarni yuritish va pazandachilik borasida yuqori malaka hamda yutuqlarga ega bo'lgan Fransiya tajribasini o'zbekistonlik qiziquvchilar bilan o'rtoqlashdi. Bizning oliy maktab dunyo bo'yicha mehmonxona xo'jaligi, turli pishiriqlarni tayyorlashni o'rgatish bo'yicha yuqori o'rinlarda turadi. Bu yil muassasamiz o'zining 125 yillik yubileyini nishonlamoqda. Bugungi mahorat darsini olib borishimizdan asosiy maqsad fransuz shirinliklari, mehmonxona madaniyati va biznesini O'zbekistonga ham keng targ'ib qilishdan iborat. Bu orqali esa oliy maktabimiz dasturlarini o'zbekistonlik shu sohaga qiziquvchilar bilan baham ko'rib, o'zbek turizmini, mehmonxona xo'jaligini O'zbekistonda yanada rivojlantirishimiz mumkin. Siz O'zbekiston non va non mahsulotlarini iste'mol qilganmisiz? Ularning ta'mi qanday? Of course I have. Bu yil O'zbekistonga ikkinchi marta kelishim. Albatta, O'zbekistonning non va non mahsulotlari juda ajoyib. Ayniqsa, yurtingizning taomlari tengi yo'q. Ular tahsinga sazovor. Mahorat darsi davomida janob Rosheron video taqdimot orqali Le Cordon Bleu oliy maktabining yutuqlari, boshqa davlatlar bilan hamkorliklari hamda istiqbolli rejalarini bayon etdi. Qolaversa, aynan shu dargohda ta'lim olib qaytgan hamyurtimiz fransuz shirinliklarini tayyorlashni o'rgatganligi esa yig'ilganlarda katta qiziqish uyg'otdi. Bunday amaliy ishlar O'zbekiston va Fransiya respublikalari o'rtasida savdo, ijtimoiy, madaniy, turizm sohalaridagi hamkorliklariga yanada keng yo'l ochishi shubhasiz. Umid qilamizki, bunday mahorat darslarida ishtirok etgan oshpazlar xalqaro miqyosdagi taom va yeguliklarni bemalol tayyorlashadi. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, studiyamiz mehmoni, suhbatdoshimiz, Adliya vazirligining mas'ul xodimi G'aybullo Primov to'ylarni ixchamlashtirish borasidagi yangi tartiblar haqida suhbatlashayotgan edik. Jumladan, aynan o'sha tartiblar buzilgandagi javobgarni bizga aniqlaverishim kerak edi. Juda ham to'g'ri. Umuman bu tartib nima uchun bizga kiritildi? Yuqorida ham lafzib aytib o'tdim. Javobgarlik biz belgilamasak ham bo'ladimi degan masala. Endi bizda shunaqa bir kayfiyat shakllanganki, biror bir tartib bo'ldimi, demak uni biz bu tartibni amalga kiritishimizda avvalo to'g'ri ishlab ketishi, shu biz oldimizga qo'ygan aniq maqsadga erishishni oldimizga maqsad qilib qo'yamiz. Lekin ming afsuski, besh qo'l baravar emas degandek, ayrim holatlarda tartibni buzuvchilar ham, demak kuzatiladi, jamiyatimizda uchraydi. Shuning uchun bizda kodekslarimiz bor, masalan, to'g'rimi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi jinoyat javobgarlik, umuman huquqbuzarlikka nisbatan yoki aybli qilmishga nisbatan javobgarlik bor. Xuddi shunday, ushbu tartibni buzganlik bo'yicha qanaqa javobgarlik bor? Endi bu yerda bugun mana yaqin kunlarda ushbu muhokamasi bo'lyapti va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritilishi kutilyapti va bu orqali agar ushbu belgilangan tartiblarni buzsa to'y o'tkazuvchi shaxsga nisbatan, tadbir o'tkazuvchi deylik men bo'lsam, menga nisbatan, demak, bazaviy hisoblash miqdorini 10 baravargacha miqdorda jarima solish nazarda tutilyapti. Ya'ni bu hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdori 223 ming, buni 10 baravari 2 million 230 ming so'm. To'yxona egasiga, kafe restoran egasiga esa ushbu holatga yo'l qo'yganligi uchun bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravarigacha bo'lgan miqdorida, demak, jarima jazosi. Agar bu takroran yana sodir etiladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha miqdorida, demak, jarima jazosi nazarda tutilish bo'yicha qonun loyihasi ishlab chiqilyapti va yaqin orada ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritiladi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, demak, to'y o'tkazgan shaxs yoki tadbir o'tkazgan shaxs bu ushbu qoidalarni buzgan holatda
jamoatchilik oldida uni muhokama qilish. Ya'ni o'sha bir mahallada bir kishi shu tartibni buzdimi, uni o'sha mahalla raisi yoki boshqa keng jamoatchilik, nuroniylar ishtirokida uni shu mahalla ahli o'rtasida muhokama qilish. O'ylaymanki, o'zini hurmat qilgan har qanday inson uyat o'limdan qattiq degan bir maqol bor. Xuddi shunday bu yerda masalan xalq oldida muhokama qilish, o'sha belgilangan tartib buzib maraka marosim o'tkazgan shaxsga men o'ylaymanki, bundan-da ortiq jazoni o'zi ham bo'lmasligi bo'lmaydi deb men fikrim shunaqa. Shu nuqtai nazardan bu yerda jamoatchilik muhokamasi ham alohida nizomda ham qarorda ham belgilab berilgan. Ya'ni hammani o'rtasida muhokama qilinadi. Sen shu bizning mahallamizda yoki shu yuzini yerga qaratding yoki boshqa holatlar deganda muhokamalarga sabab bo'ladi. G'aybulla, bir narsaga aniqlik kiritib ketishingizni xohlar edim. Mana javobgarlar deyilganda to'y o'tkazayotgan shaxs, to'yxona egasi asosiy. Lekin nikohdan o'tayotganlarchi? Yoshlar. Yoshlar. Nimaga shu masala umumiy o'zi odatga ko'ra mana shu to'y tantanalarini insonlarning soni ko'payishi yoki bo'lmasa kortejni avtomobillarni ko'payishi yoki san'atkorlarni sonidan oshib ketishi yoshlarning talabi asosida bo'ladi. Endi bu to'y o'tkazib, ya'ni sarf xarajatlarni qilayotgan inson sifatida bu yerda ota-ona tanlanganmi? Bu yerda albatta to'y egasi degan nazar bor. To'y egasi deganda, demak bu yerda o'sha kim sababchi? Kelin taraf yoki kiyov taraf. Unda deylik men bo'lsam meni otam bo'lishi ham mumkin yoki men bo'lishim mumkin, lekin aybdor tarafdan albatta yo siz aytgandek u nafaqat ota-onasidan, balki men nikohdan o'tuvchi men bo'lsam mendan ham undirilishi mumkin. U aybdor shaxsdan undiriladi. Kim bunga sababchi? To'y marosimlarini o'tkazish bo'yicha yangi tartiblar, inson huquqlarini yoki erkinliklarni salgina poymol qilib cheklab qo'ymaydimi? Yo'q, bu yerda bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu yerda davlat o'sha jamiyat o'rtasidagi ayrim munosabatlarni demak tartibga solish bo'yicha demak o'z vakolati borda. Demak biz tegishli qonunlarni, qoidalarni nima uchun chiqaramiz? Demak bu yerda qaysidir bir holatda jamiyatimizdagi demak munosabatlar buzilib ketmasligi uchun shu nuqtai nazardan ushbu holat ham mana biz mustaqil bo'lgan bo'lsak 91-yilda mana hozir oradan necha yil o'tgan, masalan 28 yil o'tgan bo'lsa ham umuman bu narsaga demak davlat aralashmagan. Endi bugunga kelib nima bo'lyapti? Yuqorida aytib o'tgandek, juda ham bir salbiy illatlar, ortiqcha dabdababozliklar, oqibatlar ayanchli bo'lyapti va bu holatga davlat o'z holiga tashlab qo'ysa, demak bu jamiyatimiz uchun erta bir necha yildan keyin juda ham katta epidemiyaga, murakkab bartaraf qilish imkoni bo'lmagan kasallikka aylanib qolishi mumkin. Shu nuqtai nazardan o'z vaqtida bu narsaga munosabat bildirilishi bu juda ham bir jamiyatimizda, umuman mamlakatimizni to'g'ri yo'lga, keyinchalik rivojiga o'z munosib hissasini qo'shadi va bu eng muhimi, mana biz e'tibor beraylik, bizda masalan qanaqa qatlamlar bor? O'rta qatlam, masalan, to'g'rimi? Juda ham boy qatlam. Bu hammani teng ko'rishda. Demak, bizda fuqaro xalq manfaati davlat uchun birinchi o'rinda turadi va hammani davlat bir-biridan ajratmaydi. Hamma biz uchun fuqaro va fuqarolarning huquq va manfaati bir-birinikiga zid bo'lmasligi kerak hech qachon. Mana shu o'rinda bir mulohazani aytib o'tsam, 200 nafardan ortiq mehmon bilan hali u darajada zo'r o'tmagan to'ylar ham juda ham fayzli o'tmoqda. Kam sonli mehmonlar bilan bunday olib qaraganda 200 kishi ham kam emas. So'zimni yakunida bir misol aytmoqchiman. Biz odatda rivojlangan davlatlar tajribasidan foydalanamizda, masalan, chunki bu biz uchun o'sha boshqa rivojlangan xorijiy davlatlar qanday shu darajaga yetib borganligi biz uchun qiziqda va ularning ijobiy tajribalarini olamiz. Mana misol uchun rivojlangan Yevropa davlatlarini olaylik. 50 ta 30 oshmaydi. Demak, ular ham mana bizga o'xshab butun umr yiqqanini bitta to'yda sarflamaydi. Bu aksincha o'sha farzandlarini kelajagi uchun, demak, ularga bir kelajagi uchun investitsiya kiritishni, o'sha kimgadir o'zini butun umr yiqqan pulini berib yuborish emas, bitta to'yda sarflab yuborish emas, aksincha kelajagini o'ylab, unga boshqa bir sohaga ushbu mablag'ni yo'naltirishni ular o'ziga maqsad qilib qo'yadi va eng rivojlangan xorijiy davlatlarda ham hattoki 100 kishiga ham bormaydi bunaqa marosimlar. Albatta, to'y hasham va marosimlarni ixchamlashtirib, isrofgarchiliklarsiz o'tkazish borasidagi yangi tartiblardan allaqachon teletomoshabinlarimiz ham xulosa chiqarishgan. Mazmunli suhbat uchun tashakkur. Huquqiy ma'lumotlaringiz barchaga qiziq bo'ldi. Rahmat. Kuningiz xayrli bo'lsin. Azizlar, bizda esa xorij xabarlari. Ikkinchi mart nihoyatda ajoyib kun.
Agar yaqinlaringiz orasida bugun tavallud topganlar bo'lsa, ularni albatta qutlab qo'ying. 2-mart kuni tug'ilganlar qatorida elimizning sevimli xonandasi, mashhur san'atkor, ko'plab ko'ngilga manzur qo'shiqlar muallifi Umidaxon Mirhamidova ham borlar va ular bugun studiyamizda. Xush ko'rdik studiyamizda. Assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deb. Rahmat. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Mana shu guldastalar sizga. Assalomu O'zbekiston ko'rsatuv ijodkorlari nomidan. Katta rahmat. Tabriklaymiz. Bunday yoshlarni ko'pini ko'ring. Rahmat. Umid opa, tug'ilgan kuningizni qanday o'tkazasiz? Qanday kun bugun siz uchun? Men uchun bu juda ham bir ajoyib kun. Mana necha yil bo'ldi. Men uchun o'zi hayot qanaqadir bahordan boshlanadi. Yangilanish bahordan boshlanadi. Yangi yil bahordan boshlanadi. Necha yoshga kirishimdan qat'iy nazar, tug'ilgan kunimni o'sha bolalarday kutib, bola qalbida qanaqadir beg'ubor bir nima deydi, g'ururlanib, bir yengillik bo'ladigandek, xuddi bir mo'jiza bo'ladigandek kutaman tug'ilgan kunimni. Bu endi albatta tomoshabinlarni hozir xayoliga ayni sovg'ala narsalar uchun endi ayol kishida baribir shaqir shuqur bu narsalarni yaxshi ko'radi deb o'ylashadi, lekin aslida unaqa emas. Nima uchundir man shu ham yangi kun, bahor bayrami qanaqadir boshqacha taassurotlar bo'ladi menda tug'ilgan kun. Bahorni ilk kunida deyarli tug'ilgan ekanlar. Bahor mendan boshlanadi deb. Umid etaman, bugun siz qatori tavallud topganlarga sizdan bir sovg'a bo'lsa, qo'shiq tinglaylik. Qaysi qo'shig'imdan? O'sha sizning tashrif qog'ozingizga aylangan sayrang bulbulimni eshitgimiz kelyapti. Bo'ldi, sayrang bulbulim. Sayrang bulbulim, sayrang. Shu gulning shoxsinsin. Yorim ketaman deydi, ayrilib ko'ngli tinsin. Sayrang bulbulim, sayrang. Shu gulning shoxsinsin. Yorim ketaman deydi, ayrilib ko'ngli tinsin. Bu endi efir azizlar. Men endi oxirigacha ham aytsam bo'ladi, lekin gapdan qolib ketaman. Bugun gapiraman deb keldim. Tashakkur, umid opa, tashakkur. Juda samimiy insonsiz. Rahmat. Maza qilyapmiz, kayfiyatimizga kayfiyat qo'shyapmiz. Biz xonandalarimizning ichida chehrasi ochiqlardan biri shularda. Bemalol mazza qilib suhbatlashasiz. Bugun tug'ilgan kuningiz, hozir ko'rsatuvimizdan chiqib xonadoningizga borganingizda ham u yerda ham bir sovg'alar kutib turgan bo'lish kerak. Hamkasblaringiz, hamkasabalaringiz tabriklaydi. Lekin baribir insonning eng esida qoladigan kuni tug'ilgan kunida bo'ladi. Va mana shu tug'ilgan kunlar ichida ham eng esda qolarlisi bo'ladi. Shu sizda qaysi yilga to'g'ri kelgan, qaysi tug'ilgan kuningiz? Adashmasam 32 yoshimda edi. Bizi xonadonimizda tug'ilgan kun nishonlanmaydi. Faqat tabriklab qo'yamiz bir-birimizni. Chunki hamma band bir tug'ilgan kun bir asosiy bir kunga aylanmagan bizi xonadonimizda. Hatto esdan ham chiqib ketib qoladigan kunlari ham bor. Shunaqa yillar ham bo'lgan. Lekin otam bilan onajonimni hech qachon yodidan ko'tarilmaydi farzandlarni tug'ilgan kuni. Biz 6 ta farzandmiz xonadonimizda. Men eng kattasiman. Va meni albatta lekin yo'qlashadi, tabriklashadi. 32 yoshimdanmikin bilmayman. Katta davra qilib o'zim yaxshi ko'rgan, o'zim istagan insonlarni chaqirganman tavallud ayyomiga. Ya'ni o'sha atrofimdagi hamkasblarim. Lekin bitta narsaga amin bo'lganmanki, tug'ilgan kunim uchun emas, balki meni yaxshi ko'rganlari uchun tashrif buyurishgan. Mana shu narsa yodimda qolgan. To'g'risini aytaman. Bir nima deydi, bir san'atkor sifatida emas, balkim insoniylik nima deydi, mehr muhabbat yuzasidan tashrif buyurishgan. Ana shu narsa esimda qolgan. Hech qachon esimdan chiqmaydi. Keyin bu narsaga qo'l urmadim boshqa, ya'ni kim mehmon chaqirish, ko'pchilik bilan o'tirish, endi bu deganda restoranda yig'ilish. Unaqa keyin bo'lmadi. O'zimiz bilganlar bilan, qalban yaqinlar bilan ko'rishamiz. Lekin hech kimni yodidan ko'tarilmayman. Birinchi sanadan ikkinchi sanaga o'tar kechasi 12 bo'lishi bilan tabriklar yog'iladi. Mana shunaqangi e'tiborda bo'lganimdan juda ham xursand bo'laman. Mana bugun ham misol uchun xonadonimda ota-onam tashrif buyurganlar. Eng asosiy mehmonim, eng asosiy insonlarim. Ular hozir meni kutib o'tirishibdi. Mana hozir ko'rsatuvdan keyin sizlarni ham olib ketaman. Tashakkur, tashakkur. Umid opa, bilasiz, mart oyi boshlandi deguncha
Opa singillarga bağışlangan tadbirlar tashkil etilishni boshladi-da. Umuman mart oyi ayollar oyi. Ha, o'shaning uchun yaxshi ko'rasiz. Ha. 8-chi marta yaqin deysiz-da. Poytaxtimizdagi Moliya institutida juda ajoyib tadbir o'tkazilgan. Uning nomi Sport, nafislik va salomatlik manbai. Hamkasbimiz borib ajoyib lavha tayyorlagan. Hozir shuni birgalikda tomosha qilamiz, keyin yana suhbatimiz davom ettiramiz. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Marhamat. Mamlakatimizda sportning ayollarga xos nozik va nafis turlarini rivojlantirish, sport bilan shug'ullanishni aholining kundalik hayot tarziga aylantirish va shu orqali ayollar salomatligini saqlash borasida ko'plab ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Toshkent Davlat Moliya instituti sport majmuasida sport nafislik va salomatlik manbai shiori ostida vazirliklar, korxona va tashkilotlarda faoliyat ko'rsatayotgan ayollar o'rtasida suzish, shaxmat, stol tennisi, badminton, yengil atletika va gimnastika sport turlari bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tganligi buning yorqin misolidir. Mana bugungi kunda ko'pgina vazirliklarni hamda tashkilot idoralarini qamrab olgan mana shu festivalimizda juda ham ko'p vazirlik tashkilotlardan ishtirokchilar ishtirok etmoqdalar. Mana shu festivalning ishtirokchisi sifatida men o'zimga maqsad qilib qo'ydim, faol ishtirok etib hamda g'oliblikni qo'lga kiritishni. Bu yo'nalishda men stol tennisi bo'yicha o'z mahoratimni ko'rsatmoqchiman. Bu meni hobbim hisoblanadi. Ishdan bo'sh vaqtimizda mana shu sport turi bilan shug'ullanib kelamiz. O'ylaymanki, mana shunday tadbirlar ko'pchilik vazirlik idorasida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlarimizni bugungi kunda sog'lom turmush tarzida faol ishtirok etishlari uchun hamda sog'liqlari uchun juda ham bir faollik beradi degan umiddamiz. Mazkur sport bayrami bir qator vazirliklar hamda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda yuqori saviyada tashkil etildi. Musobaqada 6 ta sport turi bo'yicha jami 24 ta jamoa 12 nafardan ishtirokchilari bilan qatnashdi. Tadbir yakunida barcha ishtirokchi jamoalar tashkilotchilar tomonidan maxsus nominatsiyalar bo'yicha rag'batlantirildi. Juda qiziqarli tadbir bo'libdi. Ha, sport salomatlik garovi deyishadi. Umid opa, sport bilan shug'ullanib turasizmi? To'g'risini aytsam, rosadan kesaman. Yo'q, sport o'xshamaydi-ku. Sportni yaxshi ko'raman, lekin biron bir turi bilan shug'ullanmayman. Lekin yaxshi ko'radiganim, misol uchun muzda uchish, sinxron suzish, mana shu turlarni yaxshi ko'raman. Shaping, futbolni ham yaxshi ko'raman. Ana. Qaysi jamoaga? Yo'q, men hech qaysi jamoaga bir nima deydi, ishqvoz emasman. Men hakamga ishqvoz. O'g'lim ona bugun chempionat deb chaqiradi. Ikkalamiz ona bola yani o'g'limga qanaqadir nima deydi uni qo'llab-quvvatlash uchun ikkalamiz o'tirib olib gol urgan komandaga qarab urra deyuraman men. Bilasizmi, mashhur futbol sharhlovchisi Rixstil Umarovning aytishicha hech qaysi jamoaga emas, balki chiroyli o'yinga muxlis bo'lish kerak ekanda. Chiroyli o'yinga qiziqaman, to'g'risi. Endi o'zimni shug'ullanishimga keladigan bo'lsak, hech qaysi turi bilan shug'ullanmayman, shaping bilan ham, yugurish bilan ham. Qomatni bu holda saqlash qanday qilish? Ishonasizmi, umuman saqlash uchun hech narsaga ovora bo'lgan emasman. Misol uchun dieta ham qilmayman. Nasliy. Endi bu bizda naslimizda shunaqa. Onam shunaqalar, to'rtta qiz, hammamiz shunaqa ozg'inmiz. Endi men iloji boricha semirishga harakat qilganman, lekin uni iloji bo'lmagan. Iloji yo'q. Ko'pchilikning orzusi-ku bu. Endi shunaqa yaratilgan ekamiz, nima deymiz endi, nolimaymiz-ku. Mayli, behisob shukr. Endi sahna ham baribir shunaqa ixchamlikni talab qiladi ko'p joyda. Iloji boricha shunaqa yurishga harakat ham qilamiz, lekin sal nima deydi, 5 kiloga semirib qolsak ham, kiyimlarimiz sig'may qolsa, ozgina xafa ham bo'lib qolaman lekin. Hozir sahna dedingiz, birinchi marta sahnaga qachon chiqqansiz? Sahnaga birinchi marta adashmasam 95-96 yillar chiqqanman. O'shanda Sayrang bulbulim qo'shig'imizni shu O'zbekiston kanalida yozmoqchi bo'lishgan Lyubov Yuxnova bo'lardilar, agar rejissyorimiz ana shu ayol taklif qilganlar mani.
Birinchi marta sahna yuzini shu O'zbekiston televideniyasida ko'rganman. U hayajondan asar ham qolmagan. Yo'q, hozir shu savolni boshqacha bermoqchi edim. O'sha vaqtdagi hayajon hozir ham bormi? Nima desam ekan endi sizga? Mana hozir mana o'zim uyimdek. Ha, demak yo'q. To'g'risini aytaman. Hozirgi kunda televideniyani o'zimni uyimdek his qilaman. Va o'tirishimdan bilmayapsiz, mana yostiqlarni olib, bemalol. Hech qachon sizni shu samimiyat tark etmasin. Rahmat. Balki bu narsa mumkin emasdir, lekin haqiqatan ham birinchi chiqqaningizda hayajonlansiz. Hayajon hamisha bo'ladi. Hayajonsiz san'atkor bu san'atkor emas. Necha yoshga kirganda ham, necha marta sahnaga chiqqanda ham hayajon bosmasa, u juda ham qiyin masala. Chunki buni faqat san'atkorning o'zi his qila oladi. Buni sizlarga tushuntirib bera olmayman. Lekin haqiqatan mana shuncha yil, 25 yildan ortiq sahnadamiz. Televideniya ham, kamera qarshisida ham, o'zimizni baribir ham o'zimizni uyimizda his qilishga harakat qilamiz. Bu sizda juda yaxshi. Umid opa, xushbichimsiz. Nimaga qop-qora kiyinib oldingiz bugun? Ana. Bilasizmi, psixologlarning ta'kidlashicha, inson kiyib olgan ranglarga qarab uning ichki kayfiyatini, o'sha paytdagi kayfiyatini bilish mumkin ekan. Va yana bir narsa, xonandamiz Ahror Usmonov kelganlarida qora rang muhabbat rangi degan edilar. Muhabbat rangi ham dedilar. To'g'risini aytayman. Xo'sh. Kostyumim yangi oluvdim. Mijafam, dasturimizda. Kostyumim yangi oluvdim, o'shanga sizlarga maqtanaman deb. Juda yarashibdi, juda yarashibdi. Rahmat. Mijafam, dasturimizda maxsus moda sahifasi bor. Hozir ham kasbimizdan aynan kiyinish borasidagi tavsiyalarni eshitamiz. Keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Demak, navbat Ezozaxon Turg'unovaga. Marhamat Ezozaxon. Rahmat, Dilafruz opa. Bahorda tabiat ko'rkiga chiroyli kiyingan dilbar go'zal ayoldan-da ko'proq yana kim ham ko'rk qo'sha olishi mumkin. Bahorda nafaqat zamin yashillikka burkanadi, balki ayollar ham qishdagi issiq kiyimlardan bajonidil voz kechib, ko'rkam liboslarga burkanadilar. Bahoriy liboslar odatda har bir ayolni haqiqiy nafosat sohibasiga aylantira oladigan, ko'rkam, ularga yengillik baxsh eta oladigan hamda jozibalilik bera oladigan liboslar bo'lishi lozim. Biz bugun mutaxassislarning 2020 yil bahor mavsumiga mo'ljallangan top 2020 to'plamlari haqida ma'lumot beramiz. Bahorda ayollar haqiqiy bahor tarovatini his qilishlari uchun liboslarda albatta kashtalar, gullar, turli xil naqshlar va albatta adras gulli naqshlar bo'lishi lozim. Bunday libosdagi ayollar nafaqat o'zlari o'sha bahor tarovatini his qilishlari, balki atrofdagilarga ham bahoriy ko'tarinki kayfiyat ulashishlari mumkin. Top 2020 haqida so'z yuritar ekanmiz. Bahor fasli bo'lishiga qaramasdan, teri matoli liboslar hamisha trendning birinchi pog'onasidan o'rin egallamoqda. Ya'ni bunday liboslarga yengil charm matodan ishlangan, belbog'li bo'lgan, yelka qismlari biroz o'sha ishga ko'tarilgan bo'lgan kiyimlar hamda trapetsiya shaklidagi fransuz uzunligidagi yubkalar ham bahorda trendga aylanmoqda. Ranglar palitrasiga to'xtaladigan bo'lsak, bahor faslida oq, oqish bej, qaymoq rangdagi liboslar urfga kirmoqda. Bundan tashqari, o'zini o'sha bahor bilan hamohang his qilib, zamon bilan hamnafas yuruvchi ayol va qizlarimiz qizil rangdagi liboslarni tanlasalar ham ayni muddao bo'ladi. Matolarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bahoriy liboslaringizda albatta kurjava matoli liboslar bilan uyg'unlashgan holda tiktirsangiz, yanada ko'rkam bo'ladi. Bundan tashqari kurjavalarning naqshlari turli xil gullar naqshlarida yoki bo'lmasa qalampir naqshli liboslarni ham tanlashingiz mumkin. Kurjavalarni ko'proq liboslaringizning etak yoki bo'lmasam yeng qismlarida ishlatsangiz ham libosingizga yanada bir ko'rkamlik baxsh etadi. Bundan tashqari turli Swarovski toshlar hamda noz munchoqlarni shunchaki dekoratsiya, ya'ni bezak uchun emas, balki libosingizning asosiy qismi sifatida ham foydalanishingiz mumkin ekan. Aynan 2020 yilning bahor faslida mutaxassislarimizning aytishicha, asimetrik liboslar yana urfga qaytar ekan, ya'ni bunday liboslarda bir
yelka qismida yengining borligi, bir yelka qismida esa yengsiz holatdagi liboslarni tushunishimiz mumkin ekan. Yengsiz holatdagi liboslarni ham milliylashtirgan holda ularga turli xil gipyur yoki shifon matoli o'sha liboslarni, ya'ni yenglarni uyg'unlashtirish ham ayni muddao bo'ladi, ya'ni milliyligimizga aynan mos keladi. Hamda bahor faslida liboslaringizning etak qismida yoki yenglarida shifon, gipyur matolarni uyg'unlashtirilgani o'sha bahoriy kayfiyatingizga, libosingizga yanada bir ko'rkamlik, nafislik baxsh etadi. Noziklik, bejirimlik ayollarning eng go'zal sifatlaridan biri. Mana shunday sifatlarni liboslarda uyg'unlashtirish uchun esa 2020-yilning bahor mavsumida liboslaringizda tuklardan, turli xil patlardan bemalol foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari, ayollarimizning eng sevgan uslublaridan, matolaridan biri bo'lgan xol-xolli yoki nuqta-nuqtali deb ataluvchi matoli bo'lgan koftalar, yubkalar, liboslar ham 2020-yilda bahor mavsumida urfda bo'lishi kutilmoqda. Ayollarimiz bunday matoli liboslarni har kunlik ish tarzlarida kiyishni lozim topadilar. Qiziq va kerakli tavsiyalari? Ha, Umid opa, siz garderobingizni nimalarga qarab to'ldirasiz? Baribir bahor keldi, ayollarimizda shunday narsa bor, 100 ta kiyim tursa-da hech narsam yo'q-da, bozorga 2 soat vaqtingizni olamiz, tan olamiz buni ham. Yangi narsa kiygimiz keladi. Endi mutaxassislar albatta yaxshi maslahatlar berishadi. Lekin ayol kishini fe'l-atvori o'zgaruvchan. Mana men misol uchun bugun qizil ertaga shu ko'rsatuvga yoki ertaga shu tadbirga qizil ko'ylak kiyaman. Deyman, lekin ertalab turganimda nimagadir boshqa rang kiyim keladi. Ijodkorsiz-da. O'shaning uchun umuman nima deydi, mutaxassis bilan kelisha olmay qolamiz biz. Keyin shunaqa narsa borki, har yili urfga kiradigan rang bor. Mana biladilar. Bilmadim. Sizga manzur bo'lmaydi rang. Bo'lmay ham qolishi mumkin. Keyin mana bu yil men misol uchun to'q yashil, mana shu bayni rangidagi ko'ylak kiygim kelyapti misol uchun. Hali o'shanga yetganim yo'q, lekin yetaman shu narsaga. Yetasiz. Endi siz kayfiyatingizga qarab rang tanlar ekansiz, qo'shimcha tanlar ekansiz. Juda yaxshi. E'zozaxon, davom ettirishingiz mumkin. Tabiiyki, bahor faslini gullarsiz tasavvur qilish qiyin. Mana shunday atrofdagi tabiatdagi gullar esa ayollarning liboslariga ko'chsa yanada go'zal, yanada tarovatli ko'rinadi. Albatta, 2020-yilda mutaxassislarimizning ta'kidlashlaricha katta-katta gulli bo'lgan liboslarga e'tibor qaratishingizni tavsiya qilishmoqda. Ya'ni liboslaringizda ko'proq matoning o'rniga birinchi o'ringa gullarning naqshlari chiqib qolmoqda. Bunday uslubda kiyinish uchun ko'proq 3D formatdagi liboslarga ham, o'sha matoli liboslarga ham e'tibor qaratishingiz mumkin. Bunda o'sha 3D formatdagi libosingizning barcha qismida emas, balki yengida, bo'yin yoki etak qismlarida shakllangan, ya'ni ishlangan bo'lsa, ayni muddao bo'ladi. Liboslar borasidagi hit paradimizning eng so'nggi pog'onasida esa har doimgidek har faslda ayollarga bir yoqimli bo'lib kelayotgan hayvon printli liboslar egallab kelmoqda. Ya'ni bularda old qismi leopard tasviri tushirilgan, ikki yoniga esa zebra tasvirlari tushirilgan uzun liboslarni mutaxassislarimiz bahor faslida har qanday ayollarga va qizlarga tavsiya qilishmoqda va shuni ham aytib o'tish joizki, mana shunday ko'rinishdagi liboslarni sal to'lacharoqdan kelgan ayollarimiz kiysa, ularning qomatlarini yanada go'zal qilib ko'rsatadi. Shuningdek, bahor mavsumining 2020-yil bahor mavsumining trendda bo'lgan uslublaridan biri yelkalari fonarikli shirilgan, keng yelkali yoki bo'lmasam yenglari pastga qarab kengaygan, etak qismi fransuz uzunligida, ya'ni tizzadan biroz uzunlikda bo'lgan liboslar 2020-yilning aynan trendiga aylanmoqda. Biz esa 2020-yil bahor mavsumiga mo'ljallangan liboslar haqidagi ma'lumotlarimizni shu joyida yakunlaymiz. Keyingi sahifalarimizni ham kuzatishda davom eting. Rahmat, E'zozaxon. Biz esa suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat.
امید پن کیفیت اینگز یخشی مه؟ آلا این درسته خب مزه گپ گپ بود کتی ده مانا شو خانده مزه اتر گینده خوش غیشت مسه ای خانده بولر کن کم ده من دم خب این ده بگو من تبریک لیلا این ده باشا خوشو خوی بری لیلا من که لیکن آقاتر گلر نجو تیشت کمیز کلی بطه پرکه بسه هم خرگاه ده بری این ده آقاتر گلر بز خش بولگانه چون بازار دسته تاب شیخ کنالدیک ده آخ گل آش من هر یلی گپرگم من هر سفر گل حق ده سرالگنده من آچه غنید که من لالانی یاش کنم لالانه کلگی سفر بودین آباد هیچ قچان بندن خجالت بومیلی گله همیشه ایالن قلبگی خورسانچلی باقش لگه سیزگر شلا آلیلی دیدم و سیز خانندلر آرسی ده اینن آق اتر گله رمزگی هلم خالگن سیز ده بلسیز با؟ من بندن خورسان بودم من و آخد گلن بازار چکار لگی گیم خورسان بودم ایشتمس بلسن یرایده داغم بار مینی داغم دن قلگن بر باغم بار مینی اونو توش اچون اوتسهم یلر اسلتر سینه آقاتر گلر آقاتر گلر آپاقاتر گلر مین اچون اتلگن بر باغتر گلر یشن یشن آواز اینگه دیگه از تیگیم از سیخر لب خواهست دو آواز ایز بنامزده راست اصل ده آقاتر گلر آپاقاتر گلر مین چون اتلگن بر باغتر گلر دیگه مصرالر اوزم ما بر یورگیم دن شو کنیم که کلیم مصرالر بولن من شو جاینا نقارت قلمان بونگی کپلیتی از درمان دب جدایم کپ شیرلرگی تقاسلب کرگیمز لیکن هیچ اوزن جاین تاپ آلمگیم خوشنده شو ایچیم دن قینیت کن باشه نما دیدیم خلیص لرمز دردلرمی یغب تروب بیت تقلب تاخر محمد دیگن اجایب شایر یید برگمز اولا کهگه اونو قافیه لب برگل شبلن بو قوشق اوزه هر خل موسیقه ده ایتل بیرولگم من اجرایم کهین مناشو آخانگ ده توخته گمز شبلن شو قوشق یرالده اوزه مخلیس لرگه ایگه بولده امیده پا اینده قوشق ایتشن قایل قلسس آشخانه ده چه؟ آشخانه ده اونو که یخشم از من بیکت مست ایتش لرده؟ تورسین ایت من راست یخش تاوم یخش کورم ایرگیله یخشم ایچه ده که ایرگیلانه کولانه آشخانه ده تاوم ده آلسن لیکن بلکه بو قنچالیگ راست قنچالیگ نطور بلمدم لیکن من اوزمم جدیم چرالی یخش شرن تاوم نیخش کورم لیکن تایرلاش که اونچه استه ایم سیز شنقه ده بویلیسیز که لیکن میرم چه سیزن قولنگیزن تناول خلیگن آدملار اونقه ده مسیح که حرکت قسم یخش چکش ممکن لیکن راست تنم آشخانه ده یخش مزمن من تن آلین ایال لخم اسی هم یخش آقات قمیده بلس ما دور چرالی قلش ممکن حرکت قلش ده بزو ایده هم همه مزم آنالرمز پشرگن تاوم نیخش کورمز من اوزم لیکن اونقه تاوم گیخش مزمن بیت تاوم نیخش پشرمن آشنه باشقا اوقات لگه یخشم از من باشقا شرطیم از من دفع توختین نمگه اوقات که گفت نبردیم چونکی خاضر یا خاملی اشتخ سخیف هستگی نبد دسترخان اطراف در بزن تاماشا قلب امید مرخمید و اجراس دیگه خوشکلرن تینگلب مزق لیتکن لرگه یا خاملی اشتخ تلایمست نبد خم کسپمز قابل جان رحمانوف که انتیقه ریتسپنه یاز بارش که شاشلین یاقم نشته خسخیف همز یعنی سیزی خاندان انگیز میخمانه منه اولکه همز یه بخار فصل هم کرب کرده بو آیده بز ایلاج بار چه کوکتلرگه بای بولین تاوملرنه سلطلرنه کپ را استیمال کلشمز کرد بگن بز سیزنی دسترخان انگیزگه اسمال آدن تویملی بر تاوملین تیارلنشنی کرده دمز دقت بلند کدت بارین دمک بز اشتده دیگن مسالقلر پیاز قوی گوشته شوت کوکتی اوچ دانه تخم اسمالاق ziravorlar, tuz hamda o'simlik yog'i kerak bo'ladi. Taomga ishlatiladigan masalliqlarni barchasini yirikroq shaklda to'g'rab olamiz. Thank you.
qo'y go'shtini ham to'g'rab olamiz. Mana masalliqlarni to'g'rab oldik. Endi o'simlik yog'ini yaxshilab qovurib olamiz. Bunga idish kerak bo'ladi. Olovni yoqamiz. O'simlik yog'ini quyamiz. Mana yog' qizidi. Endi qo'y go'shtini solib qovurib olamiz. Mazali bo'lsin, unga ozgina ziravordan qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Ozgina tuzdan solamiz. Mana endi bu taomni 15 daqiqa past olovda dimlab pishiramiz. Siz albatta bu taomni tayyorlab ko'ring. Endi dasturxonga tortib, yoqimli ishtaha tilaymiz. Tayyorlanishi qiyin emas. Ovqatning shaydosi bo'lsang agar sening tilingdan shirinlik arimas degan ekanlar. Mavzu tanlashda sizga teng keladigan ekan. Qatir gullar, qo'shiqlar uchun mavzu tanlashdi. Hamisha xalq ko'ngliga yetib boradigan mavzularni bilib-bilib topasiz-da. Lekin shunda ham, shuni ham qo'shiq qilsam bo'lar ekan mana shu mavzu deb sizni qiynayotgan bir mavzular bormi? Bor, lekin u bizni mana o'zbekchilik degan misol uchun tushuncha bor bizda, mentalitetimizda baribir tortinishlik, baribir hamma narsani ochiq dasturxon qilmaslik bizning mentalitetimizga xos narsalar. Uni ustiga yana ayol kishi. Shunaqangi mavzular bor. Shuni qani endi ayta olsam deyman-u, lekin ayolligimga borganim uchun ayta olmayman bu narsalarni. Chunki bunaqa dardlar ko'p ham bor mana jamiyatda bor-da, lekin u narsani hozir men nima kamera qarshisida ham ayta olmayman. Shunaqa mavzular bor, chiroyli. Qani endi shu gapirib-gapirib tashlasang-da, aytib-aytib tashlasang shu narsalarni deymiz-u, lekin o'sha tortinishlik, o'sha o'zbekchiligimiz bu narsalardan qaytaradi. Endi men uni aytib qo'ysam endi nima qilardi endi mana tuppa tuzi endi sal ruscharoq qilib aytganda skromninki qizida bu ham endi mana bo'lmapti endi mana shu taraflar endi shuni aytmasa bo'lardi shuni deydiganlarimiz bor o'shaning uchun ayta olmayman juda yaxshi yurtimizda umuman xotin-qizlar mavqeini yuksaltirish borasida juda ko'p xayrli ishlar amalga oshirilyapti to'g'rimi so'nggi yillarda Umid opa mana yanvar oyida barchamiz katta qiziqish bilan, hayajon bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlisga murojaatnomasini tingladik. Butun xalqimizning orzu-istaklarini namoyon qildi mana shu murojaatnoma.
prezidentimizning o'sha oliy majlisga murojaat nomasida sizni eng ta'sirlantirgan joylarini bilgim kelyapti. Endi avvalambor yurtboshimiz boshlar omon bo'lsin. Hech qaysi bir mavzuga e'tiborlmaslar. Ayniqsa hamma ham o'zini kasbidan kelib chiqib gapiradi-da, mana misol uchun san'atga ham juda ham san'atni yaxshi ko'radilar. Murojaatnomada aytib o'tganlaridek, san'atga juda ham katta e'tibor berilyapti. Mana teatrlar, har xil, misol uchun san'atga tegishli bo'lgan ko'p nima deydi, majmualar, hammasi yo'lga qo'yilib, yana yangilari ochiladi. Qolaversa san'at ahliga ko'p imtiyozlar, misol uchun. Shundan bir chiroyli foydalanib, bir kasbimizda qanaqadir iz qoldira olsak, bu biz uchun juda ham katta sharaf deb bilaman. Tashakkur fikrlaringiz uchun. Umid etib suhbatimiz yakunini albatta chiroyli qo'shiq bilan yakunlab beramiz. Yana. Xo'p bo'ladi. To'kilmoqda xazonlar. Anglamaslar bilmaslar, uzaymoqda armonlar, eshitmaslar sezmaslar, yuragimni bog'ini talab ketdi yomonlar, ko'zlarimni yog'ini yalab ketdi ilonlar, ko'zimdek ko'z topdim o'zimdek do'st topmadim, ko'zimdek ko'z topdim o'zimdek do'st topmadim. Yashang, yashang. Tashakkur yana bir bor. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Yurtimizda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Navro'z bayramlari yaqinlashyapti. Hammalarni bayramlar bilan tabriklayman. Rahmat. Aziz teletomoshabinlar, bizda esa ertangi kun anonsi. Bu kishi demak tafsir sohasida ham, hadis sohasida ham, e'tiqod, fiqh sohasida ham juda katta alloma bo'ladilar. Hatto olimlar e'tirofcha bu kishi o'sha qushlar haqida ham alohida risola yozgan ekanlar. Kuyladi elkash, yutarım. Kuyladi elkash, yutarım. Dasturimiz uchun ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. Fikr va mulohazalaringizni elektron pochta manzilimizda kutib qolamiz va albatta yangiliklardan Telegram kanali orqali xabardor bo'lib turishingiz mumkin. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Telegram kanalini kuzatib turing, chunki u yerda yaqinda yangi loyiha haqida so'z boradi va o'zingiz tanishib olasiz. Siz uchun juda ham foydali bo'ladi. Azizlar, hamkasbim aytib o'tgan e'longa befarq bo'lmang. O'zing xohlagan narsalar uchun kurashmasang, yo'qotgan narsalaring uchun ham yig'lama. William Smithning mazkur fikrlarini mushohada qilib kelgusi dasturlar qadar xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, siz dunyoga keragidan ortiq keraksiz. E'tiboringiz va muxlisligingiz uchun katta rahmat. Xayr, salomat bo'ling va albatta O'zbekiston telekanalida qoling.